Она Примадонна, она Юлдуз Усманова, она народная артистка. Но она не судья. Судит кылыш унгемас. Ва судит кылыш, она атрофдагиларга ham emas. Uyingizga olib kirib xato qilgan bo'lsam, urib tepib buqumni chiqarib qo'ya qolmaysizmi xonadoningizda? Lekin internetga chiqib mana bunaqa xalq oldida sharmanda qildingizmi? Endi navbat manaki. Endi bu yog'igacha deysizlar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Hozirgi videoda sizlarga to'liq qismini qo'yib beraman. Bu videoda unaqa vabshe gapirmayman desam ham bo'laradi. Faqatgina ushbu videoda oxirgacha ko'rmoqchi bo'lsangiz va ushbu video aynan Yulduz Usmonovaga kerak bo'lsa, yetib borish uchun sizlardan atiga bir dona like so'rayman, xolos. Arzimagan bir dona tugma iltimos qilgan bo'lasdim. Insonni xursand qilish bu bir savobdir. Aziz yurtdoshlar, bu ikinci kanalim hisoblanadi. Ko'pchilik bilmaydi bu kanalimni. Bu kanalda faqatgina o'sha dahshat tanqidiy videolar, dahshat noan'anaviy videolar chiqadi. O'shaning uchun pastda qirmizi, ya'ni qizil tugma bor. Podpisatsiya yokida obuna olmak. O'shani bir dona qang etib bosib obuna bo'lishlarni iltimos qilgan bo'lasdim. Buyruq emas, prosta bu bir iltimos. Sizlarga faqatgina xizmat qilishga yaraydi bu kanal. O'shaning uchun obuna bo'lish esdan chiqmasin. Demak, biz videoda boshlaymiz. Marhamat. Aziz yurtdoshlar, eslatib o'taman, agar sizda ham qandaydir savollar bo'ladigan bo'lsa, shaxsiy murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, Instagram orqali murojaat qilishingiz mumkin. Instagrami Max Madif deb topib, obuna, ta'kid et, podpisatsiya tugmasini bosgan holatda SMS'larni yo'llashinglar mumkin. Bemalol yozinglar, qo'ldan kelgancha yordam berishga men tayyorman. Xabaringlar bo'lsa, bundan oldingi videoda Yulduz Usmonovani videosini chiqargan edim shaxsan o'zim, ya'ni Yulduz Usmonov o'sha o'zini shagiti, paradist Rustam Xo'ja va o'sha ikkinchisi Maluda Asalxo'jayevani paroziya qilib kelayotgan Bobur paradisti tanqid qilib chiqqandi. Ya'ni o'sha videoda gay deb aytgan edilar. To'g'risini aytaman, o'sha videoda ham aytdim. Men shaxsan o'zim shok bo'lgan edim. Nimaga? Sababi bular birga doim bo'lgan, tug'ilgan kunlarida, boshqa bayramlarda doim birga rasmlar, videolarda chiqqanini o'zimiz ko'rganmiz Instagramda. Bu sir emas. Va bu gaplariga haqiqatan shok bo'lgan edim, lekin tushunmayotgan edim. Rustam Xo'ja o'sha bir mashinada o'tirib gapirgan gapida aytdiki, men xudo xolisa bir video chiqaraman, ko'p sirlarni ochib yuboraman deb. Endi bu sirlar rostmi, yolg'onmi, bu albatta hali beri noaniq, sababi bu albatta Yulduz Usmonova tarafdan ответ ham kelsa kerak, chunki bilasizlar, bizning show biznesda Jahongir Otajonov, Yulduz Usmonova va eng shok, ya'ni eng ko'p PR manaqa narsalarni sevadigan san'atkorlar, doim insonlarning nazariga, ko'ziga tushmoqchi bo'lgan san'atkorlar o'shaning uchun javob bersa kerak deb o'ylayman. Bu hozirgi aytiladigan narsalar juda katta bir sirlarni ochib tashladi va juda katta xavfli burilishlarga sabab bo'ldi. Nimaga deganingizda, Yulduz Usmonova rasman Ozoda Nursaidovaga urush ochganini isboti bo'lasizlar. Marhamat, dastlab ushbu videoda bir tomosha qiling. Biz yerdan chiqqan qo'zi qorin emasmiz. Bizda ham o'zimizga shu g'ururimiz bor. Bu ko'ylak kiyib, parik kiyib agar sahnaga chiqish kerak bo'lsa, bu u gay bo'lib qoldi, kut bo'lib qoldi, yo g'arb bo'lib qoldi, o'g'ri bo'lib qoldi degan narsa emas. Eta iskustva. Agar kuchli san'atkor bo'lib turib, shu narsani san'atkor tushunmasa, oddiy xalqdan xafa ham bo'lish hojati yo'q. Yulduz Usmonova har doim tushungan bu san'atni, chunki qo'llab-quvvatlagan bu san'atni. Oq Fotihani Yulduz Usmonovani o'zlari bergan. Biz osmondan tushib parodiyachi bo'lib qolmaganman. O'lim, bu san'atni ko'ting keyiga bosib o'tirma, ko'chaga olib chiqib sot degan opa o'zingiz bo'lasiz. Shuhrat rahmatli Shuhrat Nuraliyev oldida o'tirib menga gapirgan gaplar esingizdan chiqib qoldimi? Hozir meni shunchalik darajada haqorat qilsman, 3 kun mazam bo'lmadi. 5 kundan beri onamni mazasi yo'q. Bu gap hazilakam gapmi? Insonning shaxsiyati, uni taqdiri, kelajagi siz uchun bir tiyinmi? Agar men hali uylanmaganman, oila qurmaganman, ertaga meni kelajagimni kim o'ylaydi? Ustoz bo'lib siz o'ylamadingiz. Uyingizga olib kirib xato qilgan bo'lsam, urib tepib buqumni chiqarib qo'ya qolmaysizmi xonadoningizda? Lekin internetga chiqib meni bunaqa xalq oldida sharmanda qildingizmi? Endi navbat meniki. Endi bu yog'igacha deysizlar. Bu narsani chiqishiga men ochiqdan ochiq aytaman. Yulduz xonim Usmonova bilasizlar, mana har yili bir necha yillardan beri rekord konsert qo'yish bo'yicha rekordni hech qachon estafetani bermaydilar. Emaylab qolsalar ham 18 kunlab, 15 kunlab konsert beradilar. Uni hech tan olish kerak. Ustozim, hurmat qilaman. Lekin ijodini,
Sizler unutmayınlar. Şahsiyatını yemez. İcadını. Çünkü sanatkar halka icattan taşkar kişilerse vermiydi. Bu ayolla ideal sıfatı diye ben özümge kıyaslap olmayacağım mı? Ben onu parodya kıyacağım mı? Bu obraz. O taraf bu taraf var. Şimdi oladigan bo'lsak, menga bitta narsani bular şart qo'yishdi. Şart bo'yicha men yaqin 3 oylikda, 4 oylikning ichida rossiyalik blogger Jasmina Trans degan shaxs tomonidan doimiy ravishda Yulduz Usmonovni haqorat qilib, unga nisbatan juda yomon so'zlar aytib kelindi. Bu hech kimga sir emas. Buni hamma ko'rib oldi. Men Turkiyada edim o paytda. Menga ularni turmush o'rtoqlari Mansurjon Agaliyev aloqaga chiqib turib, Toshkentga kelgandan keyin ofisga kelishim iltimos qilishdi va men bordim. Ofisga kelganimdan keyin menga shunday taklif bildirildi. Men Moskva shahriga borib, Jasmine Trans bilan ko'rishib va Yulduz Usmonovani yomonlash uchun kim buyurtma berganini men bilishim kerak edi. Ya'ni bular o'ylayaptiki, bu narsani ustida Ozoda Nursaidovani qo'li bor, xonanda Ozoda Nursaidovani qo'li bor deb o'ylashdi. Va men mana shu masalani diktofonga yozib, men Jasmine Transdan bilib kelishim kerak edi. Afsuski, men mana bunday noma'qul ishlarni qilishga to'g'risimda ham vijdon bor. Biroqni men begunoh odamlarni kasriga, ularni uvoliga, ularni qarg'ishiga qolishni xohlamayman. Qarg'ish olib yurgan odam qo'rqmas ekan bu narsadan. Dal shu umrini oxirigacha qarg'ish olsa ham qilaverar ekan u narsani. Hech hojati yo'q ekan. Lekin men bunaqa jirkanch o'yinlarda ishtirok etadigan o'yinchi emasman. Meni o'zimi shaxsiy pozitsiyam bor. O'zimi shaxsiy dunyo qarashim bor. Biroq meni bu yo'lga yur desa, ikkilab yurib ketadigan odam emasman. Va men vijdonimni yo'qotmaganman. Qanday bo'lsam ham. Va men bu masalani atroflicha o'rgandim. 28 fevral kuni biz uchib ketishimiz kerak edi Moskva shahriga. Moskva shahriga uchib borishdan bir kun oldin 27 fevral kuni Jasmin menga xabar yo'lladi. Ya'ni banitsaga tushganligini aytib o'tdi. Men bilan ko'risha olmasligini, menga vaqt ajrata olmasligini, chunki o'zi tobi yo'qligi sababli banitsada yotganligini menga bildirib o'tdi. Va men bu xabarni zudlik bilan Mansurjon Agaliyevga jo'natdim. Va Mansurjon Agaliyevga men bora olmasligimni, Moskva shahrida men meni hech kim kutib ola olmasligini, Jasmin ayni paytda bolnitsada shifoxonada davolanayotganligini aytganimdan keyin men bu masaladan chetlashdim. Va bu masala meni o'ylashimcha o'tib ketadi deb o'ylagan edim. Afsuski u narsa o'tib ketmadi. Tobora bu jiddiylashib bordi. Va menga har kuni telefonlar, qachon bilib berasiz, qachon qilasiz. Xullas biz 10 martgacha bu ma'lumot bizni qo'limizda bo'lish kerak. 10 mart kuni bular obshe hamma blogerlar, mana shu internet olamidagi yetakchi saytlar chaqirtirilib, bu masala ochilib, bu zvuk qo'yib berilish va buni natijasida Ozoda Nursaidovaning aprel oyidagi konsertini atmen qildirtirib va uni bu masala bo'yicha zapretga qaytadan tiqtirish rejasi edi. Men bu masalada unga u ishdan men bosh tortdim. Bosh tortganim sababini boshda aytib o'tdim. Shuning uchun hozir ayni paytda keyin menga nisbatan meni paradislar sifatida juda qattiq tanqid qildilar va juda ham og'ir so'zlar bilan menga nisbatan murojaat etdilar internet olamidagi muxlislarga. To'g'risini aytganda men bu videoni ko'rib haligacha ham shok bo'lyapman desam yolg'on bo'lmaydi. Sababi bilasizlar, ko'p san'atkorlar bir-birini yomon ko'radi, xuddi ko'p blogerlarga o'xshab. Yulduz Usmonova Ozoda Nursaidovaga rasman urush ochganini e'lon qilinyapti. Ya'ni qaysi ma'noda Ozoda Nursaidovani o'zingizlar eshitdinglar, yo'q qol yana zapretga tiqmoqchi bo'ldi. Ozoda Nursaidova esingizda bo'lsa bir 15 yilmi, 20 yilmi shunaqa juda uzoq vaqt zapretda o'tirgan ayol va bu narsa juda ham achchiq, sababi bir san'atkor uchun bu juda ham bir musibat va Yulduz Usmonova o'zi ham bu narsani juda yaxshi bilgan, ya'ni zapretda o'tirgan, lekin men bitta o'zim bo'laman degan inson bo'lib, ya'ni san'at olamida men bo'laman bitta degan nomni olmoqchi bo'lib, Ozoda Nursaidova bilan mana bunday har xil jinnikatli o'yinlar
uyushtirgan. To'g'risini aytaman, bu san'at faqatgina Yulduz Usmonovaniki emas. Yulduz Usmonova olib ketadi san'atni o'zi bilan degan narsa yo'q. Bu san'at barchaniki. Va men shu narsani yoqqol aytamanki, men hech qachon Yulduz Usmonovani muxlisi bo'lmaganman. Muxlisi bo'lmasam ham kerak, chunki meni yoshim va men eshitadigan janr umuman to'g'ri kelmaydi. Lekin san'atkor sifatida haqiqatan tan olaman. San'atkor bir o'sha O'zbekistonda san'atkor. Lekin Rustam Hoca bir narsa aytib o'tibdi, doim rekord qo'yadi sana konsert qo'yish bo'yicha deb. Yo'q, rekordni menimcha Ozodbek Nazarbek qo'yib bo'lgan. Bir oy konsert berib o'shaning uchun hali beri bizda san'atkorlar rekord qo'ya olmasa kerak. Yana bilmadim. Albatta aziz yurtdoshlar o'zingizlar fikringizni kommentariya qoldirdinglar degan umiddaman. Sababi siz bilan biz oddiy fuqaromiz va bemalol o'zimizni fikrimizni berishga haqqimiz bor. Sababi siz bilan biz o'sha san'atkorni san'atkor qilyapmiz, deputatni deputat, boshqa narsani boshqa narsa qilayotgan, ya'ni siz bilan men. O'shaning uchun bemalol fikringizni qoldiringlar. Sababi bular bizning fikrimizga qarab yashaydigan insonlar hammasi. Bemalol kommentariya sizlar uchun ochiq. Xo'p, video aynan shu yergacha edi. O'ylaymanki, qaysidir ma'noda sizlarga kerakli ma'lumot yoki da qiziqarli ma'lumot berdim degan umiddaman. Shaxsan o'zim haligacha shokman, eslatib o'taman. Xo'p, kelgusi videolarda, ya'ni ertaga ko'rishguncha, xayr, ertaga undan ham betar dorzab muammo, ya'ni Jasmine Trans Yulduz Usmonovga yana yangi ответ qildi. Ya'ni bu gap so'zdan keyin Jasmine'ning ham fikrlari bor. Ertaga aynan shu narsani isboti bo'lasizlar. Xayr, ko'rishguncha. We're about to turn it on.